9. usul. Tirishqoq bo'ling. Taslim bo'lishga hech qachon shoshilmang. Agar mag'lubiyatni o'zingiz tan olsangiz va shunga yo'l qo'yib bersangiz, shunda siz butunlay taslim bo'lgan bo'lasiz. Hamma gap xatolardan saboq olishda. Xatolarning sababini o'rganib, xulosa chiqaring. Biron ish qilmagan odamgina hech qanday xato qilmaydi. Men muvaffaqiyatga erisha olmadim, lekin bu oxir zamon bo'ldi degani emas deb o'ylashni o'rganing. Hamma gap sening yiqilishingda emas, balki yiqilgandan so'ng oyoqqa tura olishingdadir. Mana, mag'lubiyat borasidagi bir necha mulohazalar. Ularni yodda tutish foydadan xoli emas. 1. Mag'lubiyatga uchraganingiz bu sizning hech narsaga arzimasligingizni bildirmaydi. Hech bo'lmaganda siz harakat qilgansiz. Shuni esda tuting. G'alaba hamisha ham musobaqalarda birinchi o'rinni olganlikni bildirmaydi. 2. Agar siz mag'lubiyatdan saboq olgan bo'lsangiz, o'tgan voqeani yodingizdan chiqarmang. Nuqul mag'lubiyatingiz haqida o'ylayversangiz, boshqa hech narsani xayolingizga keltira olmay qolasiz. Mag'lubiyat bu mutlaqo halokat emas. Agar u halokat bo'lganida biz yoppasiga baxtsiz kishilar bo'lardik. Ushbu iboraning mazmunini bir chaqib ko'ring. Men butun hayotim davomida hech bo'lmasa biror bir kichkina xatoga ham yo'l qo'ya olmadim. 3. Hali nimanidir amalga oshirishga harakat qilayotgan ekansiz, demak, siz omadsiz odam emassiz. Siz biror katta korxona ochishga muvaffaq bo'lmasangiz ham, kichik faoliyat bilan shug'ullanib, katta yutuqlarga erishishingiz mumkin. 4. Agar o'zingiz moyil bo'lmasangiz, siz hech qachon to'la-to'kis mag'lub bo'lmaysiz. Tanlash mutlaqo sizning ixtiyoringizda. Siz tavakkaldan qochishingiz yo qayta turib navbatdagi kurashga otlanishingiz mumkin. Thomas Edison qizdirish lampasini ixtiro qilish yo'lidagi dastlabki 6000 urinishda o'z maqsadiga erisha olmadi. Bundan umidsizlikka tushgan yoki tushmaganligini so'raganlarida Thomas Edison quyidagicha javob bergan edi. Yo'q, men hozir bu muvaffaqiyatga erisha bo'lmaydigan 6000 usulni bilaman deb javob bergandi. Bajarishga intilishdan to'xtash hayotdagi eng katta mag'lubiyatdir. Ehtimol siz yaxshi ish topishga juda ko'p harakat qilgansiz. O'rningizdan turing, changlaringizni qoqing-da, olg'a siljing. Shunday bo'lishi mumkinmi? Sizning firmangiz unchalik ravnaq topmaydi. Shunda bir to'xtab, vaziyatni obdon tahlil qilib oling-da, yana olg'a harakat qiling. Hech qachon kurashni tark etishga shoshilmang. Odamlar hech qachon mag'lubiyatni rejalashtirmaydi. Ular muvaffaqiyatlarni rejalashtirishda mag'lubiyatga uchrashadi. William Ward. Agar sizda ishi yurishib turgan odamlarni ko'rarga ko'zingiz bo'lmaslik hissi paydo bo'lmagan bo'lsa, hali siz to'la omadsiz odam emassiz. Shuni yodda tuting. Halol yo'l bilan qo'lga kiritilmagan yutuq bu yashirin mag'lubiyatdir. Bir eshik yopilganda boshqa ochiq eshiklarni qidiring. Afsuski, biz ko'pincha qattiq yopilgan eshiklarga afsus va nadomat bilan qarab, burnimiz tagida lang ochiq turgan eshiklarni ko'rmay qolamiz. Halokat misoli dars, qandaydir yaxshi bir narsaga erishish uchun dastlabki qadamdir. Afrika bo'ylab sayohat qilayotgan bir sayyoh issiq o'lkadagi kapalaklarning o'z g'umbagidan chiqish uchun azob bilan urinayotganligini ko'rib qoladi. Uning rahmi kelib, pichoq bilan mitti hasharot kurashayotgan to'rini kesib tashlaydi. U haqiqatdan ham kapalakni xalos etdi, lekin kapalakning yorqin rangi yo'qoldi. Chunki g'umbakni yorib chiqish uchun kurashi uning rangi to'laligicha namoyon bo'lishiga juda ham zarur ekan. Agar siz ham hayotingizdagi sinovlarning egri-bugri yo'llarini g'olibona bosib o'tsangiz, hayotingiz yanada go'zallashganiga guvoh bo'lasiz. Qiyinchiliklar yoki muammolar bilan to'qnashmaganlar odatda mayda va yuzaki odamga o'xshaydi.
Ulkan ishlarni amalga oshirish uchun har zamonda og'ir sinovlarni boshdan kechirishimiz nihoyatda zarur. Siz baxtsizligingiz haqida qancha ko'p o'ylasangiz, u sizga shunchalik ko'proq hukmronlik qiladi. Olmos va yo boshqa qimmatbaho toshni yarqiraguncha jilolab sayqal berishning yagona yo'li uni juda ko'p ishqalashdir. Marvarid chig'anoqning shikastlanishi tufayli paydo bo'ladi. Hayotimiz yo'lida uchraydigan barcha urinishlar, qiyinchiliklar, muvaffaqiyatsizliklar bizning rivojlanishimiz uchun juda ham zarurdir. Bularga qaramasdan siz muvaffaqiyatga erishish uchun jiddiy reja tuzing. Siz rejalashtirgan barcha ishlarni hamma vaqt ham amalga oshirib bo'lmasligi mumkin. Ammo muammo juda ham katta bo'lsa, uni bir necha qismlarga ajrating. Ularning har birini alohida-alohida hal eting. Hech qachon taslim bo'lmang. Kurashishdan voz kechishga hamisha erta. Shuni esda tuting. Mana nimalar muvaffaqiyatga olib keladi. Jo'shqin istak, qat'iyat, boy berilgan narsalarga chidash, intizom, tadbirkorlik, sarosimalardan har qanday yo'l bilan o'zini chetga olish. Winston Churchilldan shogirdlariga eski maktab to'g'risida biroz hikoya qilib berishni so'rashadi. Bu London chiroqlari ko'rinib turadigan Harrow Hill maktabining katta oshxonasida yuz bergandi. Maktab direktori bu zakovatli va vazmin, bo'yi 1 metr 65 santimetr, og'irligi 100 kilodan oshadigan salobatli kishini favqulodda iltifotli so'zlar bilan tanishtirdi. Churchill uning shaniga aytilgan bu iltifotli so'zlar uchun tavozi bilan minnatdorchilik bildirdi va esdan chiqmaydigan so'zlarni aytdi. Yoshlar, hech qachon taslim bo'lmang. Hech qachon taslim bo'lmang, hech qachon taslim bo'lmang. Hech qachon, hech qachon va yana hech qachon va o'tardi. Mamlakatning bo'lajak yetakchilariga bundan yaxshiroq maslahat berib bo'lmaydi. Kurashishdan voz kechishga hamisha barvaqt. Siz qaysi tog'ga chiqmoqchisiz? Qanday yukni ko'tarmoqchisiz? Qaysi muammolar bilan to'qnashasiz? Xuddi shuningdek, sizni qanday sinovlar kutmoqda? Men buni bilmayman. Menga faqat shu narsa ma'lumki, kurashishdan voz kechishga hamisha barvaqt. Shuning uchun hech qachon taslim bo'lmang. Siz yiqilganingizdan ko'ra oyoqqa bir marta ko'proq tursangiz, ana shuning o'zi muvaffaqiyatdir. Sayohat paytida ko'p kunlar davomida yer ko'rinmaganligi tufayli matroslar kalobni qo'zg'olon ko'tarish dag'dag'asi bilan doimo qo'rqitib qaytishni talab qilardi. Kalomb esa bu adoqsiz talablarga kar va gung edi. U har kuni bor jurnaliga yozib qo'yardi. Biz oldinga qarab suzmoqdamiz. Hali hech kimga olg'a degan so'zning butun qudratini ishga solish nasib etmagan.